Mana tekshiruv natijalari: 72 yoshli ayol uchun, xolajon, hammasi идеальный. Mana buni ol, bolam. Faqat bitta iltimos, homilador deb yozib ber. Siz meni mana shu to'rtta qog'ozga sotiladi deb o'yladingizmi? Mang, ushlang. Ha, mayli. To'xtang, tegmang. 5 haftalik deb yozish kerak o'zi, xola. 15 hafta qilib yozib bering. Mayli. Sizga nima keragi bor o'zi bu narsani, xola? Shu desang, sholim oldingiday mehribon emas. Homiladorligi ham esimga tushib ketdi. Kivi, banan, apelsinlar, yana desang shashlik, somsalarni aytmaysan. 07sida aylantirib olib kelardi meni. Senda nima ketdi? Yozib bera qol, bolam. Mana siz xohlagan javob. Voy, aylanib ketay, bolam, rahmat. Voy, rostdan ham что-то ko'nglim aynib ketyapti. Voy, qo'ysangizchi. Rolimni o'xshatishim kerak-ku. Rahmat sizga. Mayli, sog' bo'ling.